الحمد لله الذي جعل النصر والعز والعاقبة للمتقين وجعل الخزي والذل والشقاء على المجرمين والحمد لله الذي جعلنا مسلمين مؤمنين موحدين والحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد المرسلين نحمده ونشكره ونسأله النصر والتمكين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين المرسل رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين وعلى آله وأصحابه وأتباعه الطيبين الطاهرين اللهم اجعلنا بهم في الجنة وأجرنا من عذاب النار يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته پروردگار عالمگه بعدد حمد و سنالر shukronalar Alloh subhanallohu va taoloning bergan tavfiq u insofiga, rushtu hidoyatiga, to'g'ri yo'lga hidoyat qilganiga beadad shukronalar bo'lsin. Alloh taolo shukrlarimizni qabul aylab, ne'matlarini bizlarga ziyoda qilib ato aylasin. Bergan ne'matlarini, bergan tan sihhatu, sog'u salomatligu, aqlu zakovatu Mol-u davlatning iloha hisobini Alloh taolo oxiratda bizlarga qiyin qilmasin. Bizlarni hidoyat yo'lboshchimiz, bashariyatning muallimi, barchalarimizning dunyo va oxiratdagi rahbarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salavoti bisyorlar bo'lsin. Wa an Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من طيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها المؤمنون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أخبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك رواه مسلم والترمذي وحديثنا rivoyat qilgan olimlarimiz Imom Muslim ibn Hajjaj an-Naysaburi rahmatullohi ta'ala alayh o'zlarining sahihlarida buni rivoyat qildilar. Bu hadisni yana roviysi Abu Isa Muhammad ibn Sura at-Tirmidhiy rahmatullohi ta'ala alayh o'zlarining sunanlarida bu hadisni rivoyat qildilar. Bu hadisni roviysi Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu. Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi rahmatullohi alayh bu hadisni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan eshitganlar. Savol bo'lishi mumkin. Bir necha minglab hadislar Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhudan rivoyat bo'lgan. Nima uchun boshqa sahobalar bunchalik hadis ko'p rivoyat qilmaganlar? Va holanki, tarix va siyratdan ma'lumki, Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhuning islomga kirishlari payg'ambarimizni oxirgi yillarida bo'lgan. Ba'zilar 7-chi hijrat yili, ba'zilar hatto 8-chi hijrat yiliga deyishadi. Payg'ambarimiz vafotlaridan 3 yil oldin Abu Hurayra islomga kelganlar. 3 yilda ba'zi sahobalar 20 yilda jamlay olmagan hadislarni qanday jamlaganlar? Zalika fadlullohi yu'tihi man yasha wallohu zul fadlil azim. Alloh taoloning fazli u Alloh taoloning ne'mati u Alloh taolo xohlaganiga beradi. Alloh ulug' fazl sohibi. Ba'zi odamlar maktabda 8-9 sinfgacha o'qib bir mutaxassislikning o'tkir sohibi bo'ladilar. Ammo ba'zida
katta institut, universitet, darul fununlarni tugatgan odamlar mutaxassislik bo'yicha bir narsaga yaramay qoladilar. Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu ning haqlariga Abu Bakr Siddiq nima deydilar? Bizlar ba'zida ekin tekinimizni, ba'zida chorvomizni orqasidan borardik, lekin Abu Hurayra suffadan Rasulullohni oldilaridan jilmasdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning og'zlaridan chiqqan birinchi nur Abu Hurayraga urilib, keyin uni undan o'tib ketardi. Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan kelgan hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir kun o'zlarini yaktaglarini yoydilar. Abu Hurayrani yaktak ichiga o'tkazdilar. Yaktaglari bilan Abu Hurayrani yopdilar. Ey Abu Hurayra, ilm senga o'tsin dedilar. Abu Hurayra deydilar, o'shandan keyin Rasulullohdan nima eshitsam, harfini ham esimdan chiqarganim yo'q. Abu Hurayrani sha'nlariga olimlarimiz juda katta olam shumul gaplarni gapirganlar. Alloh u kishidan rozi bo'lsin. U kishini Alloh rozi qilsin. Dinni bizga aksar ma'lumotlarini yetkazib bergan Abu Hurayra. Misrlik bir odam Abu Hurayra haqlariga noto'g'ri dashnom toshlari otib, Abu Baytor degan dashnom toshlari otildilar. Abu Hurayra faqat musulmonlar Abu Hurayra deydi, faqat musulmonlar Abu Hurayra deydi. Islomda boshqa odam yo'qmi deb. Shunda vafot qilayotgan paytida hushdan ketar ekan. Hushdan ketayotganiga "Ma laka va Abu Hurayra va ma laka va Abu Hurayra" deb nola qilar ekan. "Ey banda, sana Abu Hurayra bilan nechog'lik ishing bor edi? Ey kambag'al, seni Abu Hurayra bilan nima ishing bor edi?" O'ziga kelsa aytar ekanda, "Nima bo'ldi? Nima buncha Abu Hurayra deysiz?" deganda, "Sog'lom paytimga Abu Hurayraga ko'p dashnom toshlari otardim. Jonimni chiqishga Abu Hurayraga qilgan gunohlarim qo'ymayapti" deb aytgan ekan. Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu bu hadisni rivoyat qilganlar. U kishining otlari Abdurrahmon ibn Sahr ad-Dawsi, Daws qabilasining a'lomlaridan, islomning peshvolaridan aytadilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Alloh taolo tayyib, pokiza zotdir. La yaqbalu illa tayyiban, faqatgina pokizalikni qabul qiladi." Alloh taolo payg'ambarlarni nimaga buyurgan bo'lsa, siz mu'minlarni ham o'shanga buyurgan. Qarang, payg'ambarimizdan oldin o'tgan payg'ambarlarni Alloh taolo nimaga buyurgan bo'lsa, biz ummatni o'shanga buyurgan. Demak, bu ummatning har birining maqomi Bani Isroilning payg'ambarining maqomi bilan barobar. Qiyomatda yaqin Hazrati Iso tushganlarida Muhammadiy ummat bo'lib hukm suradilar. Alloh taolo payg'ambarlarga nima degandi? Ya ayyuhar rusul, ey payg'ambarlar, kulu minat tayyibat, halol pokizadan yenglar, iste'mol qilinglar, va amalu soliha, va amali solih qilinglar. Alloh taolo mu'minlarga nima dedi? Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ey mu'minlar, sizlarga halolu pokiza qilib bergan rizqlardan iste'mol qilinglar. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, va halolu pokiza rizqni iste'mol qilgandan keyin Alloh taologa shukr qilinglar, agar unga ibodat qilguvchi bo'lsangizlar. So'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir odamni zikr qildilar. Yutilu safar, uzoq safarda bo'lgan. Ash'atha aghbar, ash'at sochlari tuzilgan. Aghbar butun badaniga g'ubor. Yamuddu yadayhi ila sama, qo'llarini osmonga qilib duo qiladi. Ya Rab, ya Rab deb Xudodan so'raydi. Lekin mat'amuhu harom, yegan taomi harom, ichgan suvi harom, kiygan libosi harom, harom bilan oziqlangan. Qanday ham unga ijobat qilinsin deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar. Bu hadisdan olinadigan foydalar, bu hadisdan mu'min o'ziga bu muborak daraxtdan qanday mevalar olmog'imiz
kerak. Birinchisidan boshqa bir hadislar bu hadisni sharh qiladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Inna Alloha tayyibun yuhibbut tayyib tayyib. Inna Alloha nazifun yuhibbun nazafa va inna Alloha jawadun va yuhibbul jawad." Boshqa hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Alloh taolo pokizadir, pokizalikni yaxshi ko'radi. Alloh taolo toza zot, tozalikni yaxshi ko'radi. Alloh taolo saxovatpesha zot, saxovatpeshalikni sevadi." Demak, bu hadisni sharhida bundan maqsad nima? Inna Alloha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Alloh taolo pokiza zot, pokizanigina qabul qiladi. Demak, biz bandalarni faqatgina bizdan bo'lgan pokiza narsalarni Alloh taolo qabul qilar ekan. Birinchi pokizalik e'tiqodda, qalbdagi iymonga, vujuddagi ixlosga bo'lmog'i darkor. Amalga agar shubha, riyo, kibr, manmanlik birov ko'rsin, aralashsa Alloh qabul qilmaydi. Chunki amallarni, qalbdagi amallarni, ixlosni buzadigan narsa shirk. Ixlosni buzadigan narsa riyo. Amalni buzadigan narsa sum'a. Birov ko'rsin, birov bilsin, odamlar nima deydi, obro'yim tushib qoladi deyilsa, Alloh taolo unday nopok amallarni qabul qilmaydi. Demak, amal avvalo iymonda, ixlosda, e'tiqodda pokiza bo'lmog'i darkor. Ikkinchidan, amallar bo'layotganda, moldan berayotganimizda molni o'zi pokiza bo'lmog'i darkor. Zakot beryapmiz, sadaqa beryapmiz, masjid quryapmiz, yo'l omod qilyapmiz, yetimni boshini silayapmiz, talibiy ilmlarga muovana yordam qilyapmiz. Kelgan molni asli o'zi pokiza bo'lmog'i darkor. Maqolda aytgan edik, itdan tarqagan deydilar qurbonlikka yaramas. Qodiriy o'sha zamonning maqolini aytib aytadilar. Itdan tarqagan qurbonlikka yaramas. Vaholanki haromdan kelgan qurbonlik bo'lmaydi. Abu Hanifa rahimahullohni oldilariga bir kishi keladi. Ey Abu Hanifa, bir gunoh qilsa nechta gunoh Alloh yozadi? Bitta gunoh yozadi. Bir savob qilsa Alloh taolo nechta ajr yozadi? 10 ta ajr yozadi. Bu kecha 9 ta savob qildim deydi. Qanday 9 ta savob qilding deganda, o'g'irlik qildim, gunoh bo'ldi, bitta gunoh yozildi. Keyin uni Alloh yo'liga sadaqa qilib yubordim. Sadaqa qilganim uchun Alloh taolo 10 ta ajr yozdi. U bitta ajrni, bitta savob yopsa, 9 ta savob foydaga qolyapti dedi. Shunda Abu Hanifa aytdilar: "Innalloha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Alloh taolo pokiza zot. Pokizadan kelsagina qabul qiladi. O'g'irlik qilganing uchun bitta gunoh yozildi. Sadaqangga ajr yozilgani yo'q, chunki haromdan kelgandi. Bitta gunoh seni bo'yningga osig'lig'icha turibdi deb Abu Hanifa rahimahulloh aytgan edilar. Boshqa bir oyatda Alloh taolo: "Qul la yastavil khabisu wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabis." Ayting Rasululloh, hech vaqtda halol bilan harom barobar bo'la olmaydi. Agarchi haromning ko'pligi sizni ajablantirsa, haromlarning ko'pligi, darvozalarining ochiqligi, topishning osonligi sizni qiziqtirsa ham, bu narsani Alloh subhanallohu va taolo qabul qilmaydi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytgan ekanlar. Bu hadis sharifda birinchi Alloh subhanallohu va taolo aytayotgan oyatlarda ta'kidlanayotgan narsa: "Kulu minat tayyibat." Halol yenglar. "Va amalu soliha." Amali solih qilinglar. Olimlar aytadilar, avval Alloh taolo halol yenglar dedi, keyin amali solih qilinglar dedi. Demak, amali solihga bizni etuvchi pilla poya halol rizq. Duolarimiz qabul bo'lishligiga sabab bo'ladigan narsa halol va pokiza rizq. Harom bo'lsa hech bir amalimiz qabul bo'lmaydi. Namozimiz qabulmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "La yaqbalullohu salata mri'in fi jawfihi harom." Kimniki
qornida harom bo'lsa, Alloh taolo uning namozini qabul qilmaydi. La yaqbalullohu salata man shariba al-khamra 40 yawma. Kimki aroq ichsa, Alloh taolo 40 kungacha uning duosini, namozini, ibodatini qabul qilmay turadi. Hajga kelsak, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Man kana zaduhu halal va rohilatuhu halal va nafaqatuhu halal, fa idza qala labbayk Allohumma labbayk, yaqulu Alloh azza va jall labbayk ya abdi va labbayk." Kimki hajga chiqsa, zodi, rohilasi, nafaqasi, demak hajdagi sarfu xarajatlari haloldan bo'lsa, banda ihrom kiygandan keyin labbayka ey Rabbim, labbayi Rabbim, sening nazdinga keldim desa, Alloh bandaning labbayiga labbay deb javob berar ekan. Ammo hadisning davomida va iza kana zaduhu harom va rohilatuhu harom fa iza qala labbayka allohumma labbayk qala allohu ya abdi la labbayka wa la sa'dayk. Agar kimiki zodi harom bo'lsa, rohilasi harom bo'lsa, nafaqasiga harom qo'shilgan bo'lsa, labbay deb ihrom kiysam, Alloh aytarkan: "Ey banda, senga labbay ham yo'q, senga xush xabar, xush kelding degan so'z ham yo'q." Demak, namozni bizdan qaytaradigan narsa harom narsa ekan. Hajimizni qabul bo'lmasligiga sabab harom ekan. Zakotimiz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "La yaqbalullohu nafaqata min g'ulul", majburdan olingan g'ulul, noahl olingan molning sadaqasi zakoti qabul emas deydilar. Umumiy qilib Alloh taolo Qur'onda "Innama yataqabbalullohu minal muttaqin" deydi. Alloh taolo taqvodorlardangina qabul qiladi. Taqvodorlar kim? Allohdan qo'rqadiganlar. Taqvodorlar kim? Allohga muhabbat qo'yadiganlar. Taqvo qiladi, Allohdan qo'rqadi, harom yemaydi, Allohga muhabbatli, faqat Alloh yo'liga halol yeb halol sarf qiladi. Demak, Alloh taolo faqat bandadan halolnigina qabul qiladi. Mana endi bu yerda la yaqbalullohu illa tayyib, Alloh pokizanigina qabul qiladi. Pokiza mol qanday hosil bo'ladi? Birovning moli ikkinchi birovga qanday halol bo'ladi? Birinchi birovning mulki ikkinchi odamga qanday o'tadi? Mulkning shariatda fuqaholarimiz aytadilar: kim birovning molini ikkinchi birovga o'tishning bir necha yo'li bor. Birinchisi bay', ikkinchisi hiba, uchinchisi ijara, to'rtinchisi i'ara, beshinchisi sariqa, oltinchisi g'asb, yettinchisi, to'qqizinchisi rishvat. Birinchisi oldi sotdi. Birov sotdi, birov oldi. Pulini berdi, molini oldi. Demak, moli halol. Tamam, oldi sotdi bo'ldi. Al-bay'an. Ular oldi sotuvchi odamlar, bu halol. Tamam, rozi bo'ldi har ikkalasi. Aldov yo'q, g'abin yo'q, boshqa narsa yo'q. Ikkinchisi hiba. Birov kelib hadiya berdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Tahadaw, tahabbu." Bir-birlaringizga hadiya ulashinglar, muhabbatli bo'lasizlar. Hadiya, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sadaqani qabul qilmasdilar, hadiyani qabul qilardilar. Birov keltirib hadiya berdi. Alhamdulillah, menga o'sha mol, sizga berilgan hadiya halol. Uchinchisi ijara. Birovdan molni ijaraga oldi. Demak, ijara shartnomalari. Menga berib turing, ishlatib turganim uchun sizga haqqini beraman. Bu ham mol olib ishlatish halol bo'ladi, lekin al-muslimuna inda shurutihim. Musulmonlar shartlariga, shartnomalariga, ahdlariga vafo qiladilar. Ijora qanday bo'lgan bo'lsa, o'shanday ahdga vafo qilmoqlar kerak. Keyingisi i'ora, shariatda buni i'ora deyiladi. Bir berib turing. Demak, bu narsa pul evaziga emas, vaholanki do'stlik, birodarlik yo arzimagan narsa. Qalamingizni berib turing, yozib turay. Uyga qo'shnidan pichoq olib chiqadi, kosa olib chiqadi, tavoq olib chiqadi, qishloq joylariga ketman o'roq olib chiqadi, yordam. Keyingisi bu harom. Ana endi bular barchasi joiz. Oldi sotdi bo'lsa, hiba bo'lsa, ijara bo'lsa, i'ora bo'lsa, barchasi halol.
ana endi ba'zi mulkning ikkinchi birovga o'tishi borki ular harom. U ham bo'lsa sariqa, o'g'rilik. Birovni qulflab qo'ygan molini bildirmasdan olmoqlik. Alloh taolo Qur'onda as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Alloh. O'g'irlik qilgan ayolni va o'g'irlik qilgan erkak va o'g'irlik qilgan ayolni qo'llarini kesinglar. Bu qo'llar xiyonat qildi, ularni kesinglar. U qo'llar xiyonat qildi. Bir shoir kelib qozidan so'ragan ekanlar. Men deydi birovni qo'lini to'satdan olib uzib qo'yibman. Uning tovoniga qancha beray? 500 dirham deydilar. 500 dirham katta pul. Birov deydi ikkinchi savol qilib, qitmirlik va qing'irlik bilan. 10 dirhamlik narsani o'g'irlabdi. Nima qilamiz? Qozi aytadi, qo'lini kesamiz. Bu ahmoqlik deydi shoir. Qanday ahmoqlik deydilar qozi. 500 dirhamlik narsani 10 dirham uchun kesib yuborishlik aqlga to'g'ri kelmaydi. Shunda qozi aytadilar, seni o'zing ahmoqsan. Bu qo'lning narxi qachon 500 dirham edi? Amonatdor edi. Manfaatli edi. Insonlarga xizmat qilardi. Ammo bu qo'l xiyonat qilgandan keyin 10 dirhamga ham arzimaydi. Xiyonatkor odam bir tinga arzimaydigan odam deb aytgan ekanlar. Shuning uchun o'g'irlik harom, birovning molini o'g'irlab olishlik harom. Ikkinchisi g'asb. G'asb degani birovning molini bosqinchilik bilan olishlik. Ko'zining oldida bosib bosqinchilik bilan olishlik. Uchinchisi rishvat. Birovning molini pora sifatida olishlik. To'rtinchisi birovning molini noto'g'ri yo'llar bilan zulm qilib olishlik. Bu mollarning barchasi harom. Demak, olib sotib olgan molimizdan, hadiya qilib olgan molimizdan ehson qilsak halol, alhamdulillah. Ammo o'g'irlikdan kelgan moldan, bosqinchilikdan kelgan moldan, poradan kelgan moldan, harom yo'llar bilan topilgan moldan sadaqa qilsa sadaqasi qabul emas. Ihson qilsa ihsoni ijobat emas, masjid qursa masjidi qabul emas, madrasa qursa madrasasi qabul emas. Chunki ularning manbai harom, chunki ularning joyi harom. Birov aytganidek, birovning peshona teridan imorat qurmoqlikning hech hojati yo'q deb aytgan ekanlar. Mana bu oyatlarda Alloh haq subhanallohu va taolo duolarni qabul bo'lish yo'llarini aytadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam misol keltirdilar. Hadisni oxirida kimni? Bir erkakni, bir kishini safarni uzun qildi. Zotan muhtojlik duoni qabul bo'lish sababi. Vaholanki bu muhtoj safarda musofir, ahvoli ham og'ir. Ash'ar, aghbar, kir bo'lgan, g'uborlangan qo'llarini cho'zib duo qilyapti. Rabb deyapti, Alloh deyapti, nola qilyapti. Lekin bu nolani, bu ehtiyojmandlikni yo'liga turgan katta to'g'onlar bor. Nimalar? Haromdan oziqlanish, haromdan kiyish, haromdan ihson. Alloh payg'ambarimiz nima deydilar? Fa anna yustajabu lidalik. Alloh uning duosini qayerdan ham qabul qilsin. Bu yerda olimlarimiz duoni qabul bo'lish shartlariga qisqacha to'xtalib o'tganlar. Duoni qabul bo'lish shartlaridan duo paytida qo'llarni ko'tarish. Imom Ahmad, Imom Abu Dovud, Ibn Sirin, Al-Humaydiy rivoyat qilgan sahih rivoyatlarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam duo paytida qo'llarni ko'tardilar. Oddiy duo paytlarida payg'ambarimiz kaftlarini ochib, ko'kraklari barobarlarda ko'tardilar. Ammo istisqo paytida, ya'ni yomg'ir kelmaganda, Alloh taolodan yomg'ir so'rash asnosida payg'ambarimiz rafa'a yadayhi hatta ru'iya biyadhi ibtay. Shunchalik qo'llarini Xudoga ehtiyojmandlikdan ko'tardilarki, qo'ltiqlarini tagining oqligi ko'rindi dedilar. Bu maxsus holatda istisqo paytida. Ikkinchi, duoni qabul bo'lish shartlaridan ilhah va takror. Ya'ni yolvorishlik va bir duoni takror ma takror so'rashlik. Alloh taolo
qalbdan qabul qil. Inna Alloha la yaqbalu min kulli qalbin lah. Payg'ambarimiz aytadilar, Alloh taolo bo'sh qalbning duosini qabul qilmaydi. Lah degani o'zi tili duo qilyapti, lekin qalbi xoli. Xoli qalbdan Alloh duoni qabul qilmaydi. Demak, qalbni to'ldirib, Allohdan so'rab, takror va takror so'rash duoning deydilar shartlaridan. Duoning shartlaridan qabul bo'lish sabablaridan al-fadul jami'a. Duoga mukammal lafzlarni tanlash. Robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azaban nar. Xudovando dunyoga yaxshiliklarni bergin, oxiratga yaxshiliklarni bergin, do'zax azobidan bizlarni xalos qilgin. Demak, Qur'oniy lafzlarni robbighfirli va li validayi, robbirhamhuma kama rabbayani saghira, robbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samii'ud du'a degan xuddi shuningdek Qur'oniy jami lafzlarini bilib, ma'nolarini tushunib, Allohdan so'rashlik. Duoni qabul bo'lish shartlaridan vaqtida duo qilish. Paytini bilib duo qilish. Alloh taolodan so'rayotganda paytini bilib, nuqtasiga duo qilish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu nuqtalarni bizlarga bildirdilar. Juma kunining duosi. Inna fil yawmil jum'ati lasa'a. ما يوافق عبد قائم ولا قائد فيسأل الله عز وجل إلا أوتي له جمعة كنينك ده بر ساعت بار بنده وش ساعت ده اگر دعا قلسه دعاسه بشك قبول بلد دیدلر جمعة كنين دعا قلش فرض نمازلردن كين دعا قلش قرآن تلاوت وشنگه اخشگن عبادتلردن كين دعا قلش مضطر پید ده bi ojatlik bo'lgan hojatmandlik paytida Alloh taolodan so'rash, namozlardan keyin duo qilish va eng ulkan duolardan subh payti, sabohda duo qilish, kechqurunning o'rtasida barcha yotgan paytda duo qilish. Abdulloh ibn Umar aytganlaridek, kechqurunning o'rtasida hamma yotgan paytda banda duo qilsa, bu mardlarning duosi deb aytgan ekanlar. Xuddi shuningdek, sabohga, tongga qanchalik duoga iqbol kuchli bo'lsa, shunchalik Alloh qabul qiladi. Saharning uyqusi eng shirin uyqu. O'sha shirin uyquni tark qilganlarni Alloh ixlosini mukammal qilib duosini qabul qiladi. Duoni qabul bo'lish shartlaridan bir kishi Sufyonus Savri rahimahullohu taolo dan so'ragan ekan, "Law da'awta Alloh, ey Sufyon, ko'proq duo qilmaysizmi?" deganda aytgan ekanlar, "Qol inna tarka az-zunub fa huwa du'a." Gunohlarni tark qilmoq o'sha duo degan ekanlar. Nima uchun banda gunohni tark qildi? Nega banda haromni tark qildi? Nega banda yomonlikdan qaytdi? Gunohlarni tark qilish duoning o'zi deb aytgan ekanlar. Shoir aytadi, "Nahnu nad'u li ilaha fi kulli karbin." ثم ننساه عند كشف الكروب كيف نرجو إجابة الدعاء وقد سددنا طريقها بالذنوب بزلا هر بر مشقت و مشکل تشکن پیده خدادن دعا قلب سوریمز مشقت و مشکلاتمز کتگندن کین الله تعالی استن چقرب قیمز قنده دعالرمزن الله اجابت قلسین کی bizlar duoning ijobat yo'llarini barchalasini haromlar bilan to'sib qo'yganmiz. Shuning uchun duoni qabul bo'lish shartlaridan Alloh taologa ijobat shartlaridan haloldan yemog'imiz, haloldan kiymoqligimiz, haloldan inshaalloh duo qilmog'imiz. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu ta'ala anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga kelib aytganlar: "Ud'ulloh an yaj'alani mustajabad da'wa." Ey Rasululloh, Xudodan duo qilib so'rangki, Alloh taolo meni duomni qabul qiladiganlardan qilsin. Rasululloh nima dedilar? "Ya Sa'd, atib mat'amak, tustajab da'watuk." Ey Sa'd, taomingni tozalagin. Oshxonang va xalqingni tozalagin. Duolaringni Alloh qabul qiladi deb aytdilar. Demak, duoni qabul bo'lish shartlaridan mana shunday narsalarga duomizni qabuli bog'liq ekan. Oisha onamiz radhiyallohu ta'ala anhodan
kelib so'rashgan ekan: "Ey Oisha, Siddiqa, bint Siddiq, zawjatan Nabiy sallallohu alayhi va sallam, nad'ullaha va la yustajabu lana." Ey Oisha, duo qilamiz. Ertayu kech Xudodan so'raymiz, Parvardigorga iltijo qilamiz, lekin duolarimiz qabul bo'lmaydi. Duolarimiz qabulini ko'rmaymiz deganda Oisha onamiz aytadilar: "Duolar 3 xil bo'ladi. Ularning qabullari 3 qismga bo'linadi. Birinchisi darhol ijobat bo'ladi. Alloh taolo qancha duolarimizni qabul qilgan. Bizlar nimaga erishgan bo'lsak, yaxshilarni duolarini sharofatlari bilan erishganmiz. Duolarimizni qabul qiladi Xudovandi Karim. Sihhat berdiyimiz, salomat berdiyimiz, afiyat berdiyimiz, iymon berdiyimiz hammasini Alloh alhamdulillah qabul qilyapti. Alloh iymon berdiki, shu yerga keldik. Afiyat berdiki, ikki oyoqqa tik turib namoz o'qiymiz. Alloh taolo aqli raso berdiki, ruku sajdalarni joyiga qilamiz. Qanchadan qancha duolarimizni Alloh ijobat qilgan. Alloh ijobat qiladi. Ijobat qilmasa Alloh taolo duoni qiyomatda zaxira qilib olib qo'yadi. O'shani savob o'rniga Alloh qabul aylab, qiyomatda o'shaning savobini bandaga qaytarib beradi. Uchinchisi deydilar, Alloh taolo o'sha qilayotgan duoni sharofati bilan bandaga tushgan ofatni, musibatni Alloh taolo qaytaradi deb aytgan ekanlar. Bu hadisdan xulosalar chiqarib, demak, Alloh taolo pokiza zot, faqatgina pokizalikni qabul qiladi. Barchamiz pokiza yeb, pokiza iste'mol qilib, pokiza kiyib, pokiza uylarimizga kirdirib, faqat pokizalikka intilsak, butun ma'noda yemog'imizda, ichmog'imizda, imorat qurmog'imizda, mashina minmog'imizda, farzandlarimizni yeb ichirmog'imizda barcha narsaga pokizalikni ishlatsak, dunyoda ham oxiratda ham saodatman bandalardan bo'lamiz inshaalloh taolo. Duolarni qabul bo'lishligiga ham mana shu shartlar bor. Mana shunga rioya va amal qilsak, inshaalloh saodatmand odamlardan bo'lamiz. Va shu hadisga monand 40 hadisning ikkinchi yana bir hadisi: Wa an Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma sibta Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa rihanatuhu qala hafiztu min Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam da' ma yaribuk ila ma la yaribuk rawahu An-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ahmad wa Ibn Hibban wa Ibn Hibban wal Hakim. Bu hadisni rivoyat qilgan raviy sahoba, sahobalarning sardori, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning muborak nabiralari va o'shining rayhonlari Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu, Imom Hasan. Buni rivoyat qilgan, kitoblariga yozgan Imom Nasoiy sunanlarida, Imom Termiziy sunanlarida, Imom Ahmad musnadlarida, Ibn Hibbon va Hokim mustadraklarda bularni yozganlar. Bu hadisni aytdilar: "Bobom payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan eshitdim." Nima dedilar? Yarim enlik kalima bilan butun hayotni menga tushuntirib berdilar. Nima dedilar? Da' ma yuribuk ila ma la yuribuk. To'rtta kalima. Ey o'g'lim, shubhali ishni tashlagin, shubhasizini qilgin. Tamam. Hayotda nimadan shubhalanding, o'shandan voz kechdin. Shubhasizni qilgin. Bu hadisni eshitib, bu hadisni eshitgandan keyin bir kishi aytdi: "Qala rajul va kayfa li bil ilm bidalik?" Men qanday bilay bu ish shubhalik, bu ish shubhasiz deganda aytdilar: "Qala iza aratta amran fada yadaka ala sadrik fa innal qalba yattaribu lil haram wa yaskunu lil halal fa innal muslimu wara' yada'u as-saghira makhafata al-kabira." Agar dedilar, biron ishni xohlasang, biron ishga qadam qo'ymoqchi bo'lsang, qo'lingni ko'ksingga qo'ygin, qaragin ko'ksing nima deydi, qalbing nima deydi. Agar qalb, mu'minning qalbi harom kelganda noqulay holatga keladi, harom kelganda musulmonning qalbi titray boshlaydi, harom kelganda musulmonning qalbi titraydi, halol kelganda esa taskin topadi, joyiga tushadi, rohatlanadi.
qalbingda agar mustariblik bo'lsa, qalbingga nosaromjonlik bo'lsa, u ishni qilmagin. Qalbingga xotirjamlik va sukunat bo'lsa, u ishni qilgin. Musulmon odam taqvodor bo'ladi. Kichik gunohni qilmaydi kattasidan qo'rqib. Kichik gunohlar oxir borib kattaga aylanadi. Agar qalb halol bilan halol, Fudayl ibn Iyozga aytgan ekanlar. Fudayl aytadilar: "Ashalu shay wara." Bu dunyodagi deydilar eng oson narsa taqvodorlik. Shunda Fuzayldan so'ragan ekanlar, qanday oson narsa deganda aytgan ekanlar: "Ay, da'ma yaribuk ila ma la yaribuk." Shubhalikni tashlang, shubhasizni qiling, mana shu taqvodorlik deb aytgan ekanlar. Har bir shubhalikni tashlamog'imiz iymonimizdan, taqvodan, musulmonchiligimizning alomatlaridan. Hadisda innas sidqat ma'nina va innal kadiba riba va in aftaka an-nasu va aftawuk. Aytadilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, sodiqlik to'g'rilikda xotirjamlik bor. Yolg'onchilik va makkorlikka esa xoinlikka esa nosaranjomlik bor. Riba shakgumon bor. Agarchi odamlar nima deb aytsalar ham o'zingizni qalbingiz nima narsaga taskin topsa o'shani qiling. Qalb bir narsaning halolligiga taskin beryapti. Haromligini qalb ba'zida aytyapti. Lekin ba'zi odamlar bu narsa halol bo'laveradi deb aytyaptilar, demak qilmang. Ba'zilar aytyapti, sigaret halol, muboh, makruh, harom emas deyapti. Qalbga quloq soling. Qalb aytyapti, bu narsa baribir harom. Shubhani tashlang. Makruh deyaptilar. Tashlang baholanki u harom. Alloh taolo bu hayotda juda ko'p shubhasiz ulug' ne'matlarni bergan. Shubhalikni tashlamog'imiz, shubhasizga intilmog'imiz darkor. Bu uchun qalb tarozi bo'lmoq darkor. Qalb shubhalik narsa bilan shubhasizni farqiga bormog'i darkor. Qalbda qilingan har bir gunoh bir qora dog' bo'lsa, tark etilgan har bir namoz bir qora dog' bo'lsa, qalb halol bilan haromni farqiga bormaydigan bo'lib qolsa, bu katta musibat. Bu katta musibat. Al-halalu ma halla biyadi bo'lsa, halol qo'limga tushgani halol bo'lsa, bu katta musibat. Ba'zilar aytadilar, xatimga borib pul olish mumkinmi, mumkin emasmi? Endi boshqa ish yo'q, shu ishga bo'shaganmiz. Oyoq bo'lsa, buyoq bo'lsa, amru ma'ruf bo'lsa, nahiy munkar bo'lsa, tilovat uchun pul olish mumkin emas. Qalbga quloq soling. Qalb lekin tagiga bir narsa bor, mumkin emas. Olmang, tamom. Mumkin emas. Shubha, olishlik shubha, lekin olmaslik ne'mat. Qalbga xotirjamlik beradi olmaslik. Olmang birodar, tamom. Mana shuning uchun Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning bu nozik mezonlarini payg'ambarimiz buni kimga aytyaptilar? Hasan ibn Aliga, Hasan bin ibn Fatimaga, Fatimaning qizlari Hasan ibn Aliga aytib o'g'illariga, jonu jigarlariga, nabiralariga, nasllarining davomchisi Hasanga aytyaptilar. Demak bu bobodan chiqqan nabiraga eng qimmatbaho nasihat. Demak, Rasulullohdan chiqqan bizi sizga ham eng qimmatbaho nasihat. Shubhalikni qo'yaylik, shubhasizga intilaylik. Shubha bilan, halol bilan, haromni ajratib biladigan qalbni Alloh taolodan so'raylik. Ulug'larimizning duolari bor. Allohumma arinil haqqo haqqan varzuqna ittiba'a va arinal batila batilan varzuqna ijtinaba va la taj'alhuma multabisan alayna ya arhamar rahimin. Parvardigoro, olimlarimiz duo qilganlar, Xudoyim haqni haq qilib ko'rsatgin, haqni haq qilib ko'rsatgin, unga ergashmoqlikni bizga nasib qilgin. Xudovando, haromni harom qilib ko'rsatgin. Tamom, yo'q, undan chekkaga o'tmog'imizni, undan saqlanmog'imizni bizga nasib qilgin. Ey Rabbim, harom bilan halolni bizlarga aralashtirmagin. Biz ham ertayuki shuni duo qilmog'imiz darkor. Alloh taolodan so'ramog'imiz darkor. Bizga Alloh nasihatchi qalb bersin, qalbimizni pokiza qilsin, harom u yoqqa tursin, shubhadan nari bo'lmog'imizga Alloh muyassar aylasin, haqni haq qilib ko'rsatsin, unga ergashmog'imizni botilni botil qilib Alloh taolo ko'rsatsin, undan chekinmog'imizni Alloh taolo nasibu muyassar qilsin.
Mana shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni bu go'zal nasihatlarini quloqimizga halqa qilib ilinmoqligimiz, bu hayotda halol va pokizalar bilan yashamoqimiz Ibn al-Qayyim rahimahulloh o'zlarining madarijus salikin fi tafsir qawlihi ta'ala iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in aytadilar. Innal abda la yadhnibu dhanban fayuhramu barakatar rizq فَيُحْرَمُ بَرَكَةَ الْعُمُرُ فَيُحْرَمُ بَرَكَةَ الْعِبَادَةِ Banda ba'zida bir gunoh qilib qo'yadi. Rizqini barakasini Alloh undan olib qo'yadi. Umrini barakasini Alloh undan olib qo'yadi. Ibodatining barakasini Alloh undan olib qo'yadi. Banda bir gunoh qiladi. Har ibodat qilganiga o'sha gunoh esiga kelaveradi. O'sha gunoh banda bilan Alloh orasida to'siq bo'ladi. Xudovandi Karimdan hamisha so'ramog'imiz darkor. La havla va la quvvata illa billah. Gunohdan saqlanishga holimiz, ibodat qilmoqlikka quvvatimiz yo'q agar Alloh rozi bo'lmasa, Alloh yordam bermasa. Ertayu kech banda duo qilmog'i darkor. Parvardigoro, ibodat va ibodat tomon bizlarni moyil qilgin. Gunoh va gunohdan bizlarni qaytargin deb so'ramog'imiz darkor. Agar Alloh o'zimizni o'zimizga tashlab qo'ysa, gunoh ko'chasidan aslo chiqishlikka imkoniyatimiz bo'lmaydi. Agar Alloh o'zimizni o'zimizga tashlab qo'ysa, to'atlarning chorvog'iga kirishga hargiz ilojimiz bo'lmaydi. Alloh taolo barchalarimizga neklik, saodatlik ikki dunyoda haqqa ibodat qilmoqligimizni nasib aylasin. Va'bud robbaka hatta ya'tiyaka liyaqin. Toyinki vafotingizgacha Alloh taologa ibodat qilinglar deyilgan bandalarni siylasiga bizlarni muyassar aylasin. Xudovandi Karim haloldan rizq bersin. Halolga sarflamog'imizni Alloh nasib aylasin. Parvardigor olam bu holo hayotimizda haromdan, shakdan, shubhadan, shirkdan, nifoqdan, bid'at va xurofotdan uzoq bo'lib, hamisha ahli xayrlarning yo'llarida bo'lmog'imizni Alloh muyassar aylasin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.